Tuya hammommi? Orzu. Chuchvarani xomsanam. Baribir men aytganim bo'ladi. Если чё, sandan oldin bu ishxonaga man kelganman bu yoqga. Tushundingmi? Yo'q, nima qilibdi shunga? Ishimga aralashma, xohlaganimni qilaman, tushunarlimi? Asabimni buzma mani. Mani asabimni Asabimga tegma dedim senga. Nima? Bo'sh xona bormi? Assalomu alaykum. O't. Sizga qanaqa xona kerak ekan? Standart xonalarimiz 300 mingdan boshlanadi, lyuks xonalarimiz 500 mingdan 650 minggacha. Chiroyli qiz ekansiz. Uzr. Qaysi birimi? O'zizga o'xshagan chiroyli xona bo'lsa yo'q demasdim. 207 ni kalitini berib shu yoq bo'sh edi. 207-xonamiz bo'sh. Pasportingiz bormi? Hozir rasmiylashtiramiz. Mana 207 xona kaliti. Mana pasportingiz. Rahmat. Agar nomeringizni bersangiz, nimadir kerak bo'lib qolsa. Nimadir kerak bo'lsa, xona xizmati bor. O'zimiz qaraymiz. Marhamat bu yoqda. Gaplashamiz. Marhamat. Oho. Chakki emas. Yaxshi. U bu narsa kerak bo'lsa chaqirib yuborasiz. Ha, Manzilimiz Chilonzor 19-kvartal, mo'ljal Inalota masjidi atrofida. Xo'p. Gaplar yoqib tushdimi deyman, a? Sizga nima? Jahringlashib qolganingga aytaman-da. Nima? Siz meni yetimmi deb rashk qilasiz? Yo'q, endi Wow. Вот это красота!